Oshga yugurib kirib, yugurib chiqdik. Armiyani столовой ham bunaqa bo'lmaydi. Shunday kelib, hamma tapar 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 o'tirdik, oshlarni olib kelib tarqatib yubordi, boshla dedi, chakara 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 chakara. Hamma och. Endi osh yegan paytda go'shtlardan to'g'rab qo'yib, qani o'zidan bo'lsin, ja o'zidan bo'lsin, o'zidan bo'lsin, bir-biriga ilinish degan narsa bor-u, unaqa narsa yo'q. Hamma o'zi bilan chakara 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 chakara, qo'shiqlar tangara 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 tangara. Endi qo'yni oshi qattiqroq bo'ladi, siz chaynab yemasangiz bo'lmaydi-yu. Chaynayman desam qolib ketib qolyapman-da. Ikkita oldim, lagan yarim bo'ldi. Yonimda bitta chaynamay sho'rvadek yutyapti. Maku chaynamaysizmi desa, vaqt yo'q, keyin chaynaymiz. Keldi ketdi osh bu, sen kelmaganmisan oldin? Jig'ildonga yig'ib keyin shu otganda cho'ntakka ham tashlab bir ikkita. Salapan savobni qazi pazlardan.